shunaqa maza qilyapman. Assalomu alaykum aziz hurmatli meni muxlislarim. Bilasizlarmi, o'zimga ilingan narsani sizlarga ilinaman. Mana haqiqiy tabiiy mahsulot. Hech qanaqa bu yerda nimadirda искусственный nimalar yo'q. Mana kimikatlar yo'q. Ishonasizlarmi? Vit Pro 1,5 oy bo'ldi ichayotganimga, opamga ham berdim, ichyaptilar. Ishonasizlarmi? Sahrlarim normada. Ko'z ochkini ham zo'rg'a ko'ryapti. Bez ochki, xohishoninglar, xohishonmanglar. Bez ochki, meni ham ko'zim yaxshi xiralashib boshladi. Mana shunaqasiga ochilib ketdi. Spreylariga gap yo'q. Bilasizlarmi, bu yerda yurak qon tomirlarini, yuragiga insult, infarkt yonini oladi. Ayniqsa, nima desamki, men boshida qatinglarda kasallik bo'lsa, o'shanimda ko'tarib berar ekan deb men o'zimda ana qildim. O'sha tez og'ritib keyin zo'r bo'lib ketar ekan. Ayniqsa sahr diabetlari uchun, qand kasalliklari uchun juda ham katta foyda. Qo'l og'ruvlari, suyak og'ruvlariga, ko'zlarni xiralashini to'g'risini aytaman. Men ochkisiz, men ham ochkisiz o'qiolmayotgandim. Telefonni ham ochkida ko'ryaptim. Xohishoninglar, xohishonmanglar, ochkisiz o'qiyapman. 5 milligram 10 milligramdan kuniga mana ichiladi. Buni ichib bo'lganinglardan keyin yana aniq kumushi, tilla suvlari bor ekan. Haqiqiy tabiiy mahsulotdan gap bo'lishi mumkin emas, gap bo'lishi mumkin. Magniyga gap yo'q. Haqiqatan zo'r ekan. Men sizlarga tushuntirib berish uchun juda ko'p vaqt ketadi, lekin men tushuntirib bera olmayman. O'zingizlar o'qib, o'zingizlar ko'ringlar. Men atmetga qilib qo'yaman. Haqiqatan gap yo'q. Vita Pro magniyga gap bo'lishi mumkin emas. Spreylari-ku jonni rohati. Butun allergiya chekdim. Bo'ynim shunaqa bo'rtib ketardi, qizilib. Umuman tetik bilan yo'q vardi allergiyammi. Allergiyam umuman yo'q bo'lib ketdi. Shunaqa xursandman, shunaqa zo'r. Uyqularim zo'r bo'ldi haqiqatan. Nima desamki, o'zimni yaxshi his qila boshladim. Ko'zlarim ravon ko'ryapti. Mana opam ham ko'zi ravon ko'rib, normada sahrlar normada, ishonasizlarmi? Boshimda ko'tarib turib, qatinglarda kasallik bo'lsa, bitta ko'tarib keyin joyiga tushirib, yuraklarni, qon tomirlarini bo'shatib, shunaqa zo'r qilar ekan. Joninglar sog' bo'lsin. Joninglar sog' bo'lsa, hamma narsa yoqar ekan. Bo'lmasa, joningiz sog' bo'lmasa, hech narsa yoqmas ekan, ishonasizmi? O'shaning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zimga ilingan narsamni aziz muxlislarim sizlarni hurmat qilaman. Sizlarga ham ilindim. Oyijoninglarga kimda qanaqa o't betligida og'riq kasalliklar bo'lsa, erimni shuni olib beringlar, keyin menga rahmat deysizlar. Vita Pro men atmetga qilib qo'yaman.